Озодликка Сурхондарё вилояти ҳокимлигига яқин манбанинг маълум қилишича, 24 сентябрь куни вилоятга келган Даврон Назармуҳаммедов бош вазир ва муваққат президент топширигӣ билан 5 туман ҳокимини вазифасидан бўшатган. Қизириқ туманига Бахтиёр Ибодовни қўйди. Музработ туманига Улуғбек Қосимов, Олтинсойга Эркин Бойниёзов, Сароосияга Асқаралли Жораев ва Шерободга Абдулҳаким Эшмуродовни ҳоким қилди, дейди вилоят ҳокимлигидаги Озодлик манбаси. Бир вилоятда бир кунда 5та ҳокимнинг ишдан олингани ҳақида бирор расмий хабар тарқатилмаган бўлса-да, ҳокими yangilangan tumanlar rasmiy saytida yangi hokimlar nomi qo'yilganini ko'rish mumkin. Qiziriq tumanidagi fermerlardan biriga ko'ra, avvalgi hokim Olim Alimardonovni 24-sentyabr kuni 3ta qora jipda Toshkentdan kelganlar ishdan olib, o'rniga Bahtiyor Ibodovni maqtovlar bilan tayinlab ketishgan. Bahtiyor komitetdan chiqqan ekan, yaxshi ishchan bola deyishdi. Bir o'zgarish qilar deb o'tiribmiz. Lekin hafsalamiz pir bo'lgani, ishdan olinganidan 2 kun o'tib, viloyat hokimi o'rinbosari selektor majlisiga eski hokim Alimardonovni yetaklab keldi. Sizlarni tashlab keta olmadim. Bundan buyog'iga g'alla bo'yicha viloyat hokimining qiziriqdagi kuratori bo'lib, yana sizlar bilan birga ishlayman, dedi Alimardonov. Tarvuzimiz qo'ltig'imizdan tushdi bu gapni eshitib, deydi qiziriqlik fermer. Qiziriqlik boshqa tadbirkor Ozodlik bilan suhbatda tumanga 7 yil hokimlik qilib, barcha sohada uni ortga tortgan olim Alimardonovning ishdan olinganidan xursand ekanini bildirdi. Alimardonov hokim bo'lgandan beri qiziriq biror marta na paxta, na g'alla planini bajardi. To'lig'icha gazlashtirilgan qiziriqni shu odam to'liq gazdan uzib tashladi. Hozir tezak to'plab, qishda tezak va ko'mir bilan jon saqlayapmiz. Yo'llarni kengaytiraman deb magistral gaz quvurlarini kesib tashladi. Endi na gaz bor, na yo'l kengaydi. Xalq vodoprovod nimaligini esdan chiqara yozdi. Zovurdan suv ichyapmiz. Hamma yerni xususiy tomorqa qilib sotib yubordi. Bolalar o'ynaydigan joy qolmadi tumanda. Shu odam hokimlikdan ketganini eshitib, ko'pchilik xursand. Yangi hokim xalqni o'ylar deb o'tiribmiz, deydi qiziriqlik tadbirkor. Hozircha ishdan olingan boshqa 4 tuman hokimining keyingi taqdiriga oid tafsilotlar ma'lum emas.